Seksual turamiz qani. Ey, yashaysiz. Qurilgan kunlar muborak bo'lsin. 100 yoshlarga kiring. Necha kirdi sir urmasa? Sakrib 90 ga yetib, 100 bilan yuzlashib yuring. Qurilgan kunlaringizni yana bir bor tabriklaymiz. Biz Akrom aka nomidan kelganmiz. Yana bir bor aytamiz o'g'lingizga qanday shirin nimalaringiz bo'lsa, emotsiyalaringiz aytib qoldiramiz kameradagi sizlarga. Akrom jonim, sog' bo'lsin, dimoqlari cho'q bo'lsin, umri uzoq bo'lsin, martabasi ulug' bo'lsin. Iloyim yaxshi qizlar uchrasinda Akrom jonimni qo'shgani bilan qo'shaqarsin. Akrom jonimda ham farzandlari xuddi o'zidek ota-onasini ardoqlasin, xudo xohlasin. Shunday bo'lsin. Tabriklaymiz va yana Akrom akamiz nomidan chiroyli Qur'on kitoblar siz uchun. Ey yashaysizlar. Oling. Ol olishingiz mumkin. Mana onajon buni pastki qismida joy namozlari ham bor. Namoz o'qishingiz uchun bemalol. Rahmat. Sizlarga ham rahmat katta. Gulnozona, xursandmisiz onajon? Yuzlarga kiring. Yana bir bor tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Biz YouTube tarmog'ida faoliyat olamiz. Ravshan Norov kanali ijodkorlari sizning xizmatingizda bo'ldi. Bizni xizmatingiz yoqqan bo'lsa, bitta qarsak bilan olqishlayverasizlar. Ey rahmat, xush kelibsiz. Qadringiz qaddingizdan baland bo'lsin. Yana bir bor sizning xonadoningizni ko'rishguncha. Xayr.